Fransiyani avtomagistralda kelayotgandim. Xullas, hojatxonaga kiraman desam, xuddi mana shunaqa mashina уборка qilayotgan ekanda hojatxonani ichini. Keyin mani qishloqni ichiga kirdim. Xullas, magazinga kiraman dedim, mana sumkalar bilan hojatxona bor ekan, ana yerda yana kiraman desam, yana mana bunaqa mashina kelib уборка qilyapti. Hozir yaqindan borib ko'rsataman, akalar. Bizda qishloqda hojatxona quriladi xolosda, уборка degan narsa yo'q. Agar mabodo bir to'y marosim boshlab qolgan bo'lsak, bir ohakni olib bitta oqlab qo'yamiz, bo'ldi. Bular borku 7 mahal hojatxonani tozalashadi, artishadi boru. Bitta ko'ringlarda, mana sekin mana shlanglarni olib chiqib, mana qaranglar. Ha. Yo onalarni emsam, bu ohakni olib bitta oqlab qo'ysang bo'ldi-da, shart emas u kelib 7 mahal albatta уборка qilib, shotkalar bilan yuvib, atirlarni sepib qo'yadi. Onasini emsin, mashinani ichida emas, hojatxonani ichida uxlagim keladi borku. Sal o'sha yerda приятный da, bizni mashinani ichidan ko'ra hojatxonani ichi приятный roq, sal atirni hidi kelib turadi. Va onalarni emsin.